lekin siz 4 ta dona ashingiz uchun 2,5 ming dollar pul olasiz. Shunda ham ozingizni qimillatib ketganingizga. Bu jonli salovat etganini, pulni olib ketayotgani halolmi yoki 4 ta ashlarni fonogramma etib ketib, 2,5 ming pul olib ketayotganligingiz halolmi? Vaqt etayotgan bo'lsa-da o'yladi. Ular lekin stavka qo'ymaydi. Jonli etib, berganiga qanoat qilib ketadi. Men bunga guvoh bo'lganman. Assalomu alaykum hammaga. Men Yulduz Usmonovani Daryo'ga bergan intervyularini eshitdim. Ancha gapirdilar. Xullas, gap bermadilar. Xullas, oliyman dedilar o'zlarini. Ko'p ulamolarni ham gapirdilar. Otinoylarni ham gapirdilar. Hammani xullas gapirib tashladilar, qo'rqmadilar. Mayli, hamma o'zi uchun javob beradi. Biz olimlarni gapini olamiz, xolos. Ular ham inson, xatodan, gunohdan xoli emas. Lekin Yulduz Usmonova gapdi, gapim bor, savolim. Oliy bo'lsangiz agar o'sha otinlar kelib salovat etayotgan bo'lsa to'yladi. Ular lekin stavka qo'ymaydi. Jonli etib berganiga qanoat qilib ketadi. Men bunga guvoh bo'lganman. Lekin siz ular olsa ham uzoq nari berib borsa 50 dollar yo 100 dollar berib rozi qorishar ularni. Lekin siz 4 ta dona ashlingiz uchun 2,5 ming dollar pul olasiz. Shunda ham ozingizni qimillatib ketganingizga. Bular shuncha ilm oldi. Siz ham mayli o'zingiz ustingizda ishlagandirsiz, shu savolimga shu javob qaytararsiz balki. Lekin bular ham ilm olgan, Qur'on o'qigan, hadis o'qigan. Bular ham shunchaki kelib etmayapti. 4 ta dona ashlingizni fonogramma etib ketyapsiz, 2,5 ming, 25 barobar ko'p pul olib ketyapsiz. Endi qarang, bu jonli salovat etganini, pulni olib ketayotgani halolmi yoki 4 ta ashlarni fonogramma etib ketib, 2,5 ming pul olib ketayotganligingiz halolmi? Kimni puli halol bo'ldi? Mana sizga savol. Oliyman deyapsiz. Yana bitta savol, qalbi toza bo'lsa bo'ldi, odami ichi toza bo'lsa bo'ldi degan gapni ko'p ishlatasiz. Qur'on o'qiyman deyapsiz, hadis o'qiyman deyapsiz-da. Bitta savol sizga. Mu'minlarni onasi Xadicha onamizni bilasiz. Hammamiz bilamiz Xadicha onamizni. Xadicha onamizdek zotdek qalbi toza inson bormi? Xadicha onamizdek zotga Alloh taolo Qur'onda oyat qilib tushiribdi. Avratilarni yopinglar, avratilarni nomahramdan to'singlar deb oyat qilib tushiribdi. Agar hadis o'qisangiz, qalbingiz toza bo'lsa, qani sizdagi amal bo'ldi. Xadicha onamizdek zotga shu narsani oyat qilib tushiribdi. Ayollar, hamma ayollar avratini to'ssin. Xadicha onamizga ham, Oyisha onamizga, hammamiz onalarimizga tegishli gap bu ayollarimizga. Mana shu Allohning farziga qani siz itoat qila olasizmi? Hadis Qur'on o'qiydigan bo'lsangiz. Shu narsaga itoat qilib turib, keyin chiqib turib, otinlarni, ulamolarni gapiring siz. Oldin o'zingizni ko'rsating bu narsani. Lekin otinlarni, ulamolarni orqasidan tosh otmaysiz hech qachon.